Seni onang yoki dadang yo'q, to'g'rimi? Sen doimo shunday bo'lasan. To'xtating. Nima? Bu yana umi? U qo'rqinchli. U yolg'iz emas, men uning akasiman. Kim singlimni haqorat qilsa, uning uchun to'laydi. Yaxshimisan? Yig'lama, hozir hammasi joyida. Aka, Agar biror nima bo'lsa, men seni himoya qilaman. Chunki sen mening singlimsan. xo'p, Lekin sen ham kuchli bo'lishing kerak. Shunday qilib, sen ko'p odamlarga yordam bera olasan. Bu sening manfaating uchun. Bu maktabni tark et. Sen bu joyga tegishli emassan. Hoy, sen nima haqida gapiryapsan? bu taxminlarga nima sabab bo'lganini bilmayman, Kiraku senpai. Lekin bu maktabni tark etish niyatim yo'q. Hali tan olishdan bosh tortasanmi? Men shuni aytmoqchimanki, bu kurashni to'xtatib, qizga o'xshab yasha. Qiz kabi? Kira senpai, men Hiraku Onigashiman. Bu joy, bu mening do'stlarim. Va siz menga ketishimni aytasizmi? Men buni qila olmayman. Avvalgi ularning hammasi qo'rqinchli edi. Lekin ularning hammasi yaxshi odamlar. Va men ular bilan juda xursandman. Men bunday do'stlarimni yo'qotishni xohlamayman. Bu yerda omon qola olaman deb o'ylayapsanmi? Sen ko'p yig'lar eding. Sen mushtlaring bilan qanday ko'rsatmoqchisan? Bu to'g'ri. Men seni mag'lub qilaman va men o'g'il bola ekanligimni tan olishingga majbur Bizni qilaman. chaqiruvingizni qabul qildi deb hisoblang. Qani boshladik. Undan kelayotgan bosimni his qilyapman. Lekin men uni g'alaba qozonishiga yo'l qo'ymayman. Hikaru! U ikkinchi kursning eng yuqori tepasida. Men u qiz bilan atigi 6 oy yashadim. Lekin o'shandan beri nima bo'ldi deb o'ylardim. Bu xubbiylik bo'lishi mumkin, lekin ular bir xil odam bo'lsa deb o'ylardim. Men uni yana himoya qila olardim. Men o'yladim. Sen ikkalangiz. Seni zarbalaringga shubha yo'q edi. Demak, sen haqiqatan ham Hikaru Onigashisan.
Qanchalik kuchli ekanligingni ko'rganimdan keyin men sening erkak ekanligingni tan olishim kerak. Men yutqazdim shekilli. U yolg'iz emas. Agar biron nima bo'lsa men seni himoya qilaman. Axir sen mening singlimsan. Sen ham kuchli bo'lishing kerak. Shunday qilib o'zingni himoya qila olasan. Oni-chan, Hikaru g'alaba qozondi. Kutib turing, bu degani Hikaru ikkinchi yillarni oldimi? kuting, bu gap emas edi. Yo'q, sen bunga erishding. Men kurashda yutqazdim. Sen xo'jayin bo'lding. Kira senpai. Senpai juda ajoyib. Bu ajoyib, Hikaru. Bu tabiiy natija. Men seni biron sababga ko'ra yoqtirishimni bilardim. Hoy, bu faqat tabiiy. Bu ketishda biz keyingi 3-yilni olishimiz mumkin. Tabiiy, keyingi harakat. Sizlar endi qiyinchilikka duch kelasizlar. Va sizlarga yordam beradi do'stlar. Sen yolg'iz emassan, shundaymi? Xavotir olmang. Senga qaraganim uchun juda kuchli bo'ldim. Menga juda yoqqan Oni-chan. O'shanda ichimda shunday javob bergandim. O'sha kirish marosimidan beri 72 kun bo'ldi va men qandaydir tarzda muvaffaqiyatga erishdim. Shishiko akademiyasining 2-kurslari